O'simliklar ayniqsa faol rivojlanish davrida qo'shimcha ozuqaga muhtoj bo'ladi. Ko'pchilik gullar uchun kun uzun bo'ladigan fasllarda, taxminan martdan oktyabrgacha davrda sodir bo'ladi. Shu vaqtda mutlaqo barcha xona o'simliklari o'g'itlashga muhtoj bo'ladi. O'g'itlar taxminan har 2-3 haftada bir marta beriladi. Gullash paytida esa tez-tez, har 1-1,5 haftada, oktyabrdan fevralgacha ko'plab gullar dam olish holatiga o'tadi. Shuning uchun ularga ko'p ozuqa kerak bo'lmaydi. Qoida tariqasida bu paytda o'g'itlar har 1-1,5 oyda bir marta beriladi. Doza esa yarmigacha kamaytiriladi. Qishda gullaydigan o'simliklarni tez-tez o'g'itlash mumkin. 1,5-1 haftada o'g'itlanadi. Ayrim o'simliklar plyush, xlorofitum, aloe, glaksiniya, kaktuslar va boshqalar kuz va qishda to'liq dam olishni talab qiladi. Ularni umuman o'g'itlash kerak emas. Kun qisqarganda bunday o'simliklar o'sishdan to'xtashi, barcha barglarini to'kishi yoki yer usti qismi butunlay yo'qolishi mumkin. Gullarning ko'rinishi bir vaqtda yomonlashgan bo'lsa, demak, ularga zarar kunandalar yoki kasalliklar hujum qilgan. Bunday paytda gullarni to'liq tuzalmaguncha o'g'itlash mumkin emas. Gullarni ko'chirib ekishdan keyin birinchi o'g'itlashni 2-3 oydan oldin qilish mumkin emas. Shuningdek, do'kondan olib kelingan gullarga ham shuncha vaqt o'tmasdan o'g'it bermaslik lozim. Xona o'simliklari uchun qaysi o'g'itlarni ishlatgan ma'qul? Barcha o'simliklar uchun eng muhim elementlar azot, fosfor va kaliy. Gullash davrida fosfor va kaliy miqdori yuqori bo'lgan o'g'itlarni tanlash kerak. Faol o'sish davri bahorda azotli o'g'itlar berishga e'tibor berish muhim. Mineral o'g'itlar. Amafos. Unda fosfor va kaliy ko'p bo'ladi. Undan aralashma tayyorlash uchun 2 osh qoshiq preparatni 10 litr suvda eriting. Nitra amafoska. Bu azot, fosfor va kaliy teng bo'lgan o'g'it. Ko'p hollarda tarkibida oltin gugurt ham bo'ladi. Bu o'simliklarga immunitetni mustahkamlashga yordam beradi. Bu o'g'it universal hisoblanadi, barcha xona o'simliklariga mos keladi. 2 osh qoshiq o'g'itni 10 litr suvda eritib gullarga quyiladi. Kaliy monofosfat. Bu o'g'it gullash davrida foydali. 1 choy qoshiq preparatni 10 litr suvda eritib quyiladi. Barglariga aralashmani sepish ham mumkin. Kalsiy selitrasi. U azotga boy, shuning uchun bahorda bergan yaxshi. Dam olish davri kuz va qishda bu o'g'itdan qo'llanilmaydi. 1 gram o'g'itni 1 litr suvda eritib gullarga quyiladi. Organik o'g'itlar. Organik o'g'itlar mineral o'g'itlarga nisbatan kamroq ta'sirli, lekin ular bilan ortiqcha berish orqali zarar keltirish deyarli imkonsiz. Shuningdek, ular arzon va topish oson. Shakar. Shakar tarkibida glyukoza bor. U o'simlik uchun kuch beradi. Yangi hujayralar shakllanishi uchun stress holatidan tiklanishga yordam beradi. 1 choy qoshiq shakar 1 litr suvda eritilib, gullarga quyiladi. 1 oyga bir marta. Suyuq biogumus. 25 mg biogumusni 1 litr suvda eritib beriladi. 1,5-2 oyda bir marta foydalaning. Yog'och kuli. Oddiy yog'och kuli foydali elementlarning zaxirasi. Fosfor va kaliydan tashqari unda kalsiy, oltin gugurt, temir, rux, marganец va bor ham bor. 2 osh qoshiq kulni 1 litr iliq suvga solib 2 kunga olib qo'yiladi. Keyin gullarga 2 haftada bir marta quyish mumkin. Droji, xamir turush. U o'simliklarni tez o'stiradi va tuproq sifatini yaxshilaydi. Eritma quyidagicha tayyorlanadi. 10 gram droja va 1 osh qoshiq shakarni 1 litr iliq suvda eriting. Eritma 2 soat turadi. Keyin 1 litr eritmani 5 litr suv bilan aralashtiriladi va gullarga quyiladi. Oyiga bir marta berish mumkin. Yantar kislotasi. Yantar kislota bu tabiiy biostimulyator. Oziqa emas, ammo o'simlikka mavjud oziq moddalarni yaxshiroq o'zlashtirishga yordam beradi. Stressdan chiqaradi, o'sish va rivojlanishini tezlashtiradi, immunitetini oshiradi. 1 gram yantar kislotasini 5 litr suvga aralashtirib,
gullarga quyish yoki barglariga sepish mumkin. Xona o'simliklari uchun o'g'it tanlashda eng muhimi me'yor va vaqt. Azot, fosfor va kaliyga asoslangan o'g'itlar gullarni o'sishi va gullashiga yordam beradi. Organik o'g'itlar esa qo'llab-quvvatlovchi vazifani bajaradi. O'g'itni faqat nam tuproqqa tavsiya etilgan dozada va mavsumga mos ravishda qo'llash kerak. Ortiqcha o'g'itlash gulga foyda emas, zarar keltiradi. Shu e'tiborli qoidalarga amal qilsangiz, gullaringiz sog'lom o'sadi va chiroyli gullaydi. Foydali bo'ldi deb umid qilamiz. Keyingi mavzularda yana ko'rishguncha, xayr azizlar.